Oho, toza qo'y ishqbozlari bormi? Akalar, lakni gumburlatib bosib yuboramiz, mana havas qilgan akalarimiz bu qo'chqorlarni qaranglar. Vapshe udar. Jonivorlar. Jonivorlarni qaranglar. Bu jonivorlar. Kamerada qana ko'rinyapti, telefonda bilmadim, lekin juda ham dahshat, nima deydi? Havas qiladigan qo'chqorlar ekan akalar. Zotiga oladiganlar ekanda bular. Mana kallasini qaranglar. Sizlarga ko'rsatayman. Mana qo'limni qaranglar, qanchalik bo'lib turibdi. Qarishlancha aka qo'lingizni. Chiqarich. Bu kallasini ham bitta qarishlancha aka, telefonda yaxshi ko'rinsin-chi. Mana qulog'ini qaranglar. Yosh qanaqa ekan? Jonivor. Havas qilgan akalarimiz nakti bosib kommentariyada fikrlarini yozib qoldirasizlar. Shu joydan qo'y boqish haqida video tayyorlaymiz. Xudo xohlasa qo'y boqish sirlarini ko'rsatib o'tamiz. Uni ham xudo xohlasa kanalimizga kirib bemalol ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi.